Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Navbatdagi buyurtmalarimizdan tayyorlab berdik. Bu safargi buyurtmamiz mahalla uchun shunday komplekt stol, stullar bo'ldi. 10 komplekt tayyorlab berdik buyurtmaga ko'ra. Sifatli qalin materiallardan qo'llanib ishlandik. Profillari 2,5 4lik, 1,7 stenkilik bo'ldi. Laklarını ham ajoyib etib ishlab berdik. 2 qator shlipopka deb 2 qator lak urib 2 metr bo'ldi bular stollar, stullar uzunliklarining razmerlari 2 metr. Bularimiz yakka tartibda ham ishlab beramiz mahallalar uchun ham. Mahallalar uchun shunday komplekt bo'lsa arzonroq kelishib ishlab beramiz. Yakka tartibda olsanglar shu bir komplekti 1 million 800 ga chiqadi. Bir stoli 2 dana skameykasi bilan 1 million 800 ga chiqadi. Kime shunday komplekt stol, skameykalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaversa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Kelishib ishlab beramiz, xudo xohlasa.